Baxtli oila, saodatli xonadon bu tasodif emas. Insoniylikni saqlab qolish qiyin-da. Ba'zi ko'rib qolyapman, ajrashish juda osondek tuyulyapti. O'zimda emas haydayman. Lekin u o'zidan o'zi xola bo'lib qolmaganda u uydagi ayol. Va ajrashgandan keyin hayot baribir ideal bo'la olmaydi. Ayol kishiga shaxsiy xarajatlar uchun pul berish kerak. Endi u ota-onasidan kamroq vaqt o'tkazgisi keladi. Hamma insonda qanaqangi xatosi bor, aybi bor, nuqsoni bor, kamchiligi bor. Ayollarni aslida ta'sir kuchi juda ham katta. Toshdan masalan gul chiqarsa bo'ladi, toshdan ham suv chiqarsa bo'ladi deydi-ku. Assalomu alaykum Shavkat aka. Va alaykum assalom Temur. Xo'p, bugun Xudo xolasa biz Robit loyihasida maxsus podkast olayotgandik. Podkastlarimiz ko'proq bola tarbiyasiga oid bo'lgan mavzularda. Deylik, farzandlarni qanday to'g'ri tarbiya qilish mumkin, ularda ingliz tilini o'rganishligi, boshqa sababi Robit loyihamizda bizda aynan 8 va 15 yoshli bolalar, to'g'rirog'i 6 yoshdan boshlab hozir 6 yoshdan 15 yoshgacha bo'lgan bolalarga robototexnika va IT o'rgatyapmiz. Lekin men istagan bo'lardimki, bir ta'sischi o'laroq nafaqat robototexnika va IT, shu bilan birgalikda bolalar uchun kerakli bo'lgan muhitlar va boshqa narsalarni o'rgatishdi. Instagram sahifangizda va Telegram sahifangizda hozir umuman oila bo'yicha juda ko'p lifehacklar berasiz. Soha bo'yicha haqiqiy ekspert deb bilaman. Hammadan ko'ra tajriba 2-3 barobar ko'proq sizda. Tabiiy ravishda. Shundan kelib chiqqan holatda bugun siz bilan shu oila va muhit haqida, umuman farzand tarbiyasida dagi o'sha o'rni haqida biroz suhbatlashsak degan mavzu chaqirgandik. Mayli. Xo'p, keling Shavkat aka, birinchi savolda umuman farzand tarbiyasiga oid bo'lgan qismlardan boshlayman aynan. Ota-ona farzandni tarbiya qilayotganda ko'pincha farzand haqida savol beradi. Ya'ni men farzandimni qanaqadir odam bo'lishini istayman deb aytadi. Men o'zida shu narsa bormikan deb o'ylayman ba'zida. Ya'ni o'zi boshqacha, lekin farzandini boshqacharoq bo'lishini o'ylaydi. Ya'ni inson o'zi ko'pincha oiladagi holatdan kelib chiqib tarbiya topmaydimi? Ya'ni o'zi farzandlarimizni qanaqa tarbiya qilishimiz kerak? O'zi farzand tarbiyasida boshqa insonlarni chaqirsangiz to'g'riroq bo'lardi aslida. Chunki bu bizning sohamiz emas, bizning yo'nalishimiz emas. Ikrom Sharif ustozni, yoki G'iyosiddin Yusuf do'stimizni farzand tarbiyasida haqiqiy ustalar deb o'ylayman. Mabodo. Nasib ularni ham chaqiramiz. Lekin baribir u oilasiz hal bo'lmaydi-da, farzand tarbiyasi. Ya'ni bir-biriga uzviy bog'liqda. Shunaqa. Endi har bitta bolaga o'ziga yarasha iqtidor bo'ladi. Va bitta narsani to'g'ri tushunishlik kerak. Misol uchun bizni ota-onalarimiz yashagan davr bo'lgan va o'sha zamonga mos qandaydir kasblar, yo'nalishlar, yashash sharoitlari bo'lgan. Biz hozir yashab turgan davr bor va bizni farzandlarimiz yashaydigan davr keladi. Bu taxminan 20 yil, balkim 30 yildan keyingi paytlar. Misol uchun hozirgi paytda yoshi katta insonlar mana shu sensor telefonlardan foydalanishda qiynashadi. Oddiy narsa. Biz 20 yildan keyin qanday holat bo'lishini biz bilmaymiz ayni vaqtda. O'sha paytdagi zamondagi qulayliklar, yaratilgan masalan qanaqangidir texnika yoki bo'lmasa yangiliklar umumiy ma'noda biz uchun qiyinchilik tug'dirishligi mumkin va biz moslashishligimiz qiyin bo'ladi deb o'ylayman-da. O'shanga har bir farzandni o'zini zamoniga yarasha tarbiya qilinglar degan mazmundagi gap so'zlar bor qadriyatlarimizda. Bilmadim. Birinchi navbatda ota-onalardan biz so'raydigan narsa bu farzandingizni o'zida nima iqtidori bor? Qo'lidan nima keladi? Siz uni majburlab turib o'qitmoqchi bo'lgan yoki bo'lmasa o'rgatmoqchi bo'lgan kasb haqiqatan unga yoqadimi, yoqmaydimi? Chunki bola o'zi yoqmagan narsasini qilishligi umumiy ma'noda 100% imkoniyatdan 30'ini qilishligi mumkin. Majbur bo'lganligi uchun, gap eshitmaslik uchun. 40%ni balkim bajarishligi mumkin. Lekin o'zi qiziqadigan soha bo'lsa, balkim jonni berib, astoydil harakat qilgan bo'lsa, nimagadir erishish mumkin-da. Shaxsan o'zingiz farzandlaringiz bilan qanaqa gaplashasiz? Masalan, o'g'lingiz bor bilaman, qizingiz bor. Ularni qanaqa tarbiya qilasiz? Ya'ni ular bilan suhbatlashib turasizmi yoki misol uchun birga shaxmat o'ynaysizmi? Misol uchun darslarni birga tayyorlashga yordam berasizmi ota sifatida yoki ayolingizdan aynan nimalarni so'raysiz farzand tarbiyasida? Farzandlarimiz bilan biz do'stona munosabatlarni yo'lga qo'yganmiz. O'ta ochiq suhbatlashamiz va erkin. Men xohlamayman bolalarim mendan qo'rqishligini. Ya'ni o'zim bilganligim uchun so'rayman. Men Ali bilan gaplashganingizni ko'rganman. O'ta ochiq va bolam nima xohlaysan? Qizim siz nima xohlaysiz? Degan mazmunda.
Ha, aytganingizdek shaxmat o'ynab turamiz. Hozir o'g'lim telefonni sindirib qo'yuvdi, yarim narxiga sotib, hozir endi tennis stol oldi o'zini puliga. Juda qattiq qiziqib qolgan. Tennis o'ynaymiz, ya'ni ular bilan ko'proq birga vaqt o'tkazishlikka va ota bilan farzand emas, maksimal darajada do'stlardek suhbatlashishlikka harakat qilamiz. Mana shu paytda bola otaga nisbatan ishonchi oshadi va u bilan sirlashishni boshlaydi va o'zi haqiqatdan nima istayotganligini ham qo'rqmasdan ayta oladida. Va nima xohlamayotganligini ham. Masalan. Onalardan ko'proq nimani so'raysiz? Farzand tarbiyasida. Masalan, qanaqa bo'lsa to'g'ri deb hisoblaysiz? Birinchi navbatda samimiylik juda katta narsa. Biz so'raydigan narsa farzandlar bilan samimiy, xolis, ochiq gaplashishlikni va farzandlardan ham shu narsani talab qilishlikni. Maksimal darajada. Mayli, masalan, kelajakda bir katta bir geniy inson yoki bo'lmasa millioner, milliarder bo'lib ketmasin, lekin hozirgi kunda insoniylikni saqlab qolish qiyin-da. Masalan, yo'lda ketayotgan paytimizda o'g'lim odatda oldida o'tiradi. Yoshi bunga nima ruxsat beradi. Yo'lda ketayotgan bo'lsak, nimadir ko'rib qolamizmi? Men tushuntirib ketaman. Bolam, mana bu hozir qilingan ish, bu noto'g'ri. Insoniylik jihatidan. Agar bu ishni o'rniga bunday yo'l tutilganda to'g'riroq bo'lardi. Masalan, bizda eng ko'p tarqagan narsa bu egoizm ruschasiga, xudbinlik o'zbekchasiga. Ya'ni menga qulay bo'lsa bo'ldi, boshqalarga noqulaylik yaratilsa ham buni menga farqi yo'q. Misol uchun nimada mashina qo'yish mumkin bo'lmagan joylarda mashina qo'yib ketish boshqalarga noqulaylik tug'diradi. Lekin o'sha paytda o'ziga qulaydi. Misol uchun bekatlarda. Shunda 1 minut men do'konga kirib chiqay deydi odamlar. Odatda men erinmasdan to'xtab, aka, iltimos bu yoqqa mashina qo'ysangiz noqulaylik tug'diradi. Undan ko'rasa, mana 20 metr, 30 metr sal chetroqqa qo'ysangiz, boshqalarga ham xalaqitmaydi va o'tib qo'yish mumkin ham aslida. Odamlarda ana shu 30, 40, 50 metr piyoda bosib o'tish biroz nimada? O'ziga noqulay. Shuning uchun u o'ziga qulay narsani qiladi, boshqalarga noqulaylik tug'dirsa ham. Bu narsani men xudbinlik deb o'ylayman va bu istagan yo'nalishda. Shu paytda bolalardan iltimos qilaman. Sizlar shunaqa bo'lmanglar. Boshqalarga, boshqa insonlarga sizlarni zararlar ham, nimalar ham tegmasin. Orqangizdan so'kish eshitib qolmaylar deymizda. Xo'p. Farzandlarning qiziqishlarini to'g'ri yo'naltirish bo'yicha bilaman, farzandlaringiz Rahim Schoolda o'qishadi. Aziz aka maktabida. Va ularda qiziqishlari bo'yicha fikr almashtirasizmi? Qanaqa bo'ladi jarayon? Qaysidir fanni yaxshi ko'rish mumkin, qaysidir yoqtirmasligi mumkin, kelajakda nimadir mutaxassis bo'lish mumkin yoki maktabdagi jarayonlar. Men aytaman. Ota-ona farzandini yakka yolg'iz o'zi xohlagandek tarbiya qila olmaydi. Bu narsani tan olib aytishlik kerak. Albatta, har bitta farzandga ota-onadan tashqari ota-ona unga odob axloq o'rgatishligi mumkin. Bolam to'g'ri, noto'g'ri degan mazmunda. Lekin uni asosiy kuni maktabda o'tadi-da. Ustozlarning o'rni juda ham katta deb o'ylayman. Farzandlarni bir komil inson qilib tarbiyalashda. Biz gaplashamiz va bu yerda ustozlarning katta o'rni ularni pedagogik mahorati. Farzandga, o'quvchisiga o'zini fanni qiziqtira olish masalasi. Masalan, bizni bolalarimiz davlat maktabida o'qigan paytda tarixga hech qachon qiziqmagan va biz bu haqida suhbatlashmasdik ham. Va men ulardan talab ham qilmasdim, so'ramasdim. Fizika, biologiya, ximiya masalan yoki bo'lmasam ingliz tili, matematika. Hozir bolalarimizda ayni masalan Javohir Quvvat degan ustoz bor, baraka topsin. Shundan yaxshi ko'rishadi bolalarim. Hozir boshqa maktabga endi direktor, Rahim School'ning 2-filialiga direktor ketyaptilar. Yig'layapti bolalar. Ketmayin deb aytishyapti-da va biz kelib turib, shu ustozimiz ketmasin, gaplashing deyapti-da. Siz tanishingiz-ku, masalan direktorlar, aziz akalar shu darajada masalan ustozni yaxshi ko'rishadi va qiziqtira olgan, masalan tarix yo'nalishida. Kimyoga shanba kuni bizda dam kuni, lekin Rahim School'da to'garaklar kuni. Bolalarimiz boradi to'garakka. Kimyo uchun boradi. Masalan, qizim ingliz tili, matematika uchun boradi. Shu va shu kabi. Umumiy ma'noda bitta narsani to'g'ri tushunish kerak. Farzandni iqtidori va uni o'zining nimasi, harakati, ota-onani qo'llab-quvvatlovi
va yaxshi ustozlarni tanlab turib, mana shu 3 narsa birikadigan bo'lsa, kelajakda farzanddan zo'r narsa kutsa bo'ladi. Yaxshi narsa kutsa bo'ladi. 3 narsadan bittasida nuqson bo'ladigan bo'lsa, qiyin masala endi. Agar ota-ona harakat qilib turib, lekin bola dangasalik qiladigan bo'lsa, bunda umuman foyda bo'lmaydi. Yoki bo'lmasam farzand bilan ota-ona harakat qilib turib, ustoz yaxshi bo'lmaydigan bo'lsa ham, bunda ham nuqson bor-da. Yoki bo'lmasam farzand zo'r, ustozlar zo'r, lekin ota-ona uni qo'llab-quvvatlamaydigan bo'lsa, bunda ham muammo bor. O'shanga har qanaqasiga ota-onani farzand tarbiyasida ishtiroki juda ham muhim deb solish kerakda. Xo'p, o'zi bugungi mavzuyimiz asosan Shavkat aka oilada muhit. Ya'ni bilamiz farzand yaxshi tarbiya topishligi uchun, yaxshi ta'lim olishligi uchun oiladagi muhit yaxshi bo'lishi kerak. Xo'p, siz bir erkak kishi o'laroq va oila bo'yicha bir mutaxassis sifatida oilada muhit qanday bo'lishi kerak deb hisoblaysiz? Ya'ni erkak kishining roli qanaqa bo'lishi kerak oilada, ayol kishining roli qanaqa bo'lishi kerak? Qanday qilsa farzandlar uyda stressiz katta bo'ladi? Birinchi navbatda otani o'zi o'rnak bo'lishi kerak deb hisoblayman har qanaqasiga. Agar ota ayoliga ham o'rnak bo'la olsa, farzandlariga ham o'rnak bo'la olsa, ota ko'p ham gapirishlikka, majburlashlikka, qil deb turib da'vat qilishlikka shart bo'lmaydi-da. Xo'p, qanday qilib o'rnak bo'lishi mumkin? O'zi. Ya'ni farzandni nima kutyapti? Yoki bo'lmasam o'zi yaxshi inson qanaqa bo'ladi? Shu narsa sifatida, misol uchun oddiy misol, nima aytadi? Kimdir qaysidir ishlarda, ibodatda bo'ladimi yoki bo'lmasam kitob o'qishda bo'ladimi, qaysidir ishlarda dangasalik qilyaptimi? Ota o'zi kitob o'qimasa-yu, bolam kitob o'qi desa, foydasi nisbatan kam. Bola o'zi halagani mehri jo'shib, kitobga muhabbat qo'yib, bu narsaga o'zi qiziqib ketgunicha biroz vaqt o'tishligi mumkin, agar qiziqib keta olsa, yaxshi. Lekin ota hech kimga kitob o'qinglar demaydi, lekin doim o'zi kitob o'qib, bo'sh vaqtda, misol uchun farazan. Bu narsa hammaga ta'sir qiladi oiladagi. Ayoliga ham ta'sir qiladi, bola chaqasiga ham ta'sir qiladi va har qanaqasiga. Misol uchun ko'p misol keltirilardi-yu. Bolam sigaret chekmadi deb turib, ota o'zi doim sigaret chekadigan bo'lsa, bu masalan chekma degan gapni qaytarishni ta'siri kam bo'ladi. U balkim 5 yosh, 7 yosh, 8 yoshda bu gaplarga quloq solishligi mumkin, lekin biroz katta bo'lgandan keyin esdan chiqadi bu pand nasihatlar. Dadam masalan baribir urushmaydi-ku, yoki bo'lmasam qochib ketaman, menga qo'llab yetolmaydi degan mazmundagi anaqangi o'y fikrlar paydo bo'ladi-da. Shuning uchun biz aytamiz, farzanddan, turmush o'rtog'ingizdan nimaiki kutmoqchi bo'lsangiz, kutayotgan bo'lsangiz, birinchi navbatda siz o'zingiz amalda bu narsada ibrat o'rnak bo'lib bering. Xo'p, oilada men ko'p ba'zida eshitib qolaman, men uylarda shu janjal ko'p bo'lishiga haqida yoki boshqa turli vaziyatlar. Uyda o'sha osoyishtaligini saqlashlik uchun nima qilish, erkak kishi ko'proq nima qilish kerak, ayol kishi ko'proq nima qilish kerak? Bugun Facebookda yaxshi maqola o'qidim. Tag'ofil degan so'z bor arab tilida. Ya'ni o'zini bilmaslikka olish. E'tiborsizlik, biroz yumshoq qilib aytadigan bo'lsak, hammada kamchilik bor. Bu narsani tan olib aytishlik kerak. Hamma insonda qanaqangi xatosi bor, aybi bor, nuqsoni bor, kamchiligi bor. Ba'zan mana shu kamchiliklarga sal beparvo bo'lib, e'tiborsizlikka olib, ko'rmaganga olib o'tib ketadigan bo'lsa, ya'ni bitta insonni masalan bitta kamchiligi bo'lsa, uni o'rnini bosib ketadigan boshqa fazilatlari bo'ladi-da. Agar kichkinagina narsalarga ham qattiq haliga kirishib, talab qiladigan bo'lsa, bu hammada stress uyg'otadi. Eng birinchi, san nima uchun bu narsaga qilding yoki qilmading deb turib, otani o'zi stressga tushadigan bo'lsa, jahl qilib, ona stressga tushadi, alamini bolasidan oladi, bolasi keyin yana o'sha uyda, xonadonda nosog'lom muhit paydo bo'ladi. Ayollarda ham o'sha ba'zan erkak kishi tomonidan bo'ladigan xato, kamchilik, ba'zan o'zi xohlamasa ham kech qaytishligi mumkin. Mana shu paytda biroz e'tiborsizlik, jahl ustida, ko'chada jahl qilib keldi. Kimlarni urishib keldi. Ayniqsa hozir men aytaman-da, yo'lda yurish haydovchi uchun bu juda stressli holat. Turli xil masalan madaniyatsizlarcha haydaydigan insonlar sababli jahl chiqadi, kelib turib xotini bilan urushib qo'yishligi mumkin. Mana shu paytda
ayollarimiz tushuna olishsa yaxshi bo'lardi. Bu haqiqatdan jiddiy aytilgan urushlar emas ekanligini. Biroz yumshoqroq qabul qilishsa Hammasi e'tibor- o'tib ketadi deysiz-da. o'tib ketadi. Mayda narsalargacha agar hamma narsaga aralashadigan bo'lsa, hamma qiyinda yashash. Haz qiyinlashib Ba'zan telefon kelgan paytda shunda qizil knopkasini bosib qo'yib, 2 marta keladigan bo'lsa, ikkinchi marta bosib qo'yishlik bu oddiy holat sifatida qabul qilish kerak-da. Sizga bu narsa stress uyg'otadi, men bilaman. odatda shunga menga telefon bo'lmaydi-da. Ha. Umuman ishdayam boshqa. Oddiy narsa. Eng yaxshi menga SMS yoki Telegram. Bemalol ochadi odam. Xo'p. Oilada ko'p janjal bo'ladigan oilalar bo'lishi mumkin. Keling, aynan shunaqa oilalar uchun oilada janjalni kamaytirish uchun, masalan deylik, ayol menga o'zimga ham shaxsan savol berishgan. Bir suhbatda bir ayol aytyapti, ya'ni men o'zi bir soliha bir ayolman, farzandlarim ilm olishini istayman, yaxshi joylarda o'qishini istayman. Dadamizda puli bor, lekin bizga bu narsalar uchun bermaydi. Ya'ni qizg'anadi bunaqa narsalardan, pulini bermaydi yoki ko'p janjal chiqaraveradi deydi. Lekin ayolga rahmim ham kelgan buni ko'rgan holatda. Xuddi shunaqa vaziyatda ayollar nima qilgani to'g'ri? Qanday qilib turib oilada tinchlik o'rnatish mumkin mana shu holatda? Balki kimlargadir nasihat qilish orqalidir. U farzandini yaxshi ta'lim olishini istayapti, oilasi tinch bo'lishini istayapti. Bitta narsa aytaman. Ayollarni aslida ta'sir kuchi juda ham katta. Faqat bu narsani ayollarimiz yaxshi bilishmaydi. Masalan, kimlardir oladi-da o'sha pulni. Bunda masalan ayol kishini aytadigan so'zlari juda muhim, o'zini tutishi juda muhim. Ba'zilar bu narsaga e'tibor qilmaydi. Shunchaki pul bering desa, erkak kishi masalan bermasligi mumkin. Yoki bo'lmasa sabr qil deyishligi mumkin. Qandaydir yo'llar bor-da. Biz bilmaymiz. Ayol kishini 40 ta tuyaga yuk bo'ladi deydi-yu, masalan, shunaqa gap bormidi? Ayollarning ta'siri juda ham kuchli. Faqatgina bu narsani qo'llay oladiganlar bor, qo'llay olmaydiganlar bor. Men tavsiya qilgan bo'lardim. Masalan, yaxshi insonlar bor. Masalan, Ra'no Mo'minovaning kurslari bor. So'z sehri degan kursi bor. Masalan, so'zda sehr bor degan hadis ham bor-ku, misol uchun. Kalomda sehr bor degan hadis bor. Umumiy olib qaraganda qaysidir jihatlar bilan ayollardan biz iltimos qilgan bo'lardik. Mana shu ayollik latofati, nazokati, so'zlashishlik madaniyati, boshqa narsalar o'zida orttirishlik kerak-da bu ko'nikmalarni. O'sha paytda ishonavering, har qanaqangi insonni toshdan ham masalan gul chiqarsa bo'ladi, toshdan ham suv chiqarsa bo'ladi deydi-yu. O'zgartirsa bo'ladi. Bo'ladi. Muammo menimcha erkaklarda emas, ayollarning o'zida deb o'ylayman. Ha, bor shunaqa erkaklar, biroz zihnaroq bergisi kelmaydi, lekin ayollar o'zini o'sha yo'llari bilan qo'ldan keladi deb o'ylayman-da. Oila bo'yicha shaxsan o'zingizda bo'lgan jarayon menga qiziqadi. Ya'ni qaysi desangiz, men ko'p aytgansiz, masalan, shaxsan o'zim suhbatlashib turaman, ya'ni piyoda ular bilan sayr qilaman, boshqa degan jarayonlarda, ya'ni bu o'zaro suhbatlashish uchun mavzu topish jarayon qanaqa bo'ladi sizda odatda? Ya'ni kechki sayrlarimiz bo'ladi bizda, oilaviy, ishdan qaytgandan keyin, shomdan keyin o'sha 1 soat, 1,5 soat shunchaki piyoda sayr qilamiz. O'sha vaqtda ham bir 4 kilometr, 5 kilometr yurib qo'yamiz o'rtacha. Juda ham foydali, ham sog'liqqa, ham er-xotin o'rtasidagi munosabatlarda taranglikni ketkazish va o'zaro mehr-oqibatni oshirishga xizmat qiladi deb o'ylayman. Odatda ayol o'zi mavzu topadi. Bitta narsa, ayol kishini endi bu qanchalik haqiqatman bilmayman, kun davomida aytib, gapirib, chiqarib yuborishlik kerak bo'lgan halagani qanchadir mingta so'zi bor ekanda. Agar o'sha so'zlarni chiqarib gapirib yubormasa, ayol kishida stress bo'ladi va ba'zan biroz erlarni egovlash holati bo'ladi deb aytishadi. Men bilmayman qanchalik haqiqat, lekin haqiqatdan ayollarni ba'zan shunchaki eshitadigan quloq kerak bo'ladi-da. Ha, yo'q, shunaqami? Ha, yomon bo'pti-yu, yaxshi, u zo'r ekan degan shunchaki u gapiraveradi, siz eshitib ketaverasiz va o'sha bilan suhbatlar o'zi mavzular topilaveradi. Aytganingizdek, har kuni mavzu topilmasligi mumkin erkak kishi uchun, lekin ayollarda har doim mavzusi bor. Eshitish kerak.
Eshish kerak shunchaki. Yaxshi. Xo'p, Shavkat aka, muhitni haqida ko'p gaplashyapmiz. Umuman sog'lom muhitda, oiladagi sog'lom muhitni doimiy saqlab turish uchun sizda qanaqa tavsiyalar bormi? Ya'ni umumiy yaxshi bo'lardiki, masalan, menga oddiy tavsiyalaringiz menga yoqqan. Misol uchun deylik, ayol kishini xursand qilishlik uchun oddiyaga chek deb bersang ham u juda xursand bo'ladi. Ya'ni uning uchun ekskluzivlik bo'ladi degan narsa. Ya'ni oiladagi sog'lom muhitni saqlab turishlik uchun sizda eng ko'p tavsiyalar yoki fikrlar bormi? Ya'ni Bular judayam ko'p aslida. hop, Hozir kechagina Instagramga qarab qarasam, shu paytgacha 700 ta post chiqargan ekanmiz. Reelslar va postlar umumiy ma'noda 700 ta. Ba'zilari erkak kishiga qaratilgan. Ba'zilari desak noto'g'ri bo'ladi, aksari erkak kishiga tavsiya o'laroq. Va bu ishni qilsangiz, turmush o'rtog'ingiz yaxshi bo'ladi, xursand bo'ladi degan ma'noda. Hop, top 3 tasini aytadigan bo'lsak, hop, eslab ko'rishimiz kerak, lekin birinchi navbatda men har doim aytaman, ayol kishiga shaxsiy xarajatlar uchun pul berish kerak. Har qanaqasiga. Onasi mana buni olganda o'zingga ishladi. Bu birinchidan ayol kishidagi haligi o'zini xursandchiligi bir dunyo bo'ladi. Ikkinchidan shaxsiy xarajatlar uchun kerak bo'lgan narsalar hammasini ham eriga ayta olmaydi-da. Ba'zan o'sha gigiyenik vositalar bo'ladi. Batafsil to'xtalib o'tirmaymiz. Zarur ayol kishi uchun umumiy ma'noda. Ikkinchi ma'noda masalan men aytaman-da, erkaklar uchun hozir mashinasi bor. Ko'p erkaklar tuning qilaman deydi, mashinasini zo'r qilaman deydi-da, minglab dollar mashinasiga yetib qoladi. Salonni ichini to'g'irlaydi, tashqarisini to'g'irlaydi, boshqa narsa qiladi. Lekin ba'zi insonlar mana shu erkaklar ayolini tuning qilgisi kelmaydi-da, qo'pol aytganda. Baribir ham bir yostiq bosh qo'yadigan ayoli, turmush o'rtog'i qaraganda ko'z zavqlanishli kerak deyman-da. Kun davomida ko'chada yuradigan erkak kishi minglab ayollarni ko'radi. Uyga kelgan paytda qo'pol aytganda bir xolani ko'radigan bo'lsa, yuragi ham jiz qilmaydi, ko'z ham zavq olmaydi-da. Lekin u o'zidan o'zi xola bo'lib qolmaganda, u uydagi ayol. U o'zi istaganligi uchun emas, balkim imkoniyati yo'qdir. Kerakli narsalarni sotib olishlikka, chiroyli ko'ylaklarni sotib olishlikka, pardozlarni sotishlikka, buni hammasini erkak kishi yaratib beradigan bo'lsa, imkoniyatlarini mana shunda yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Bitta juda ham mashhur bloger bor. Juda ham mashhur bloger, ko'pchilik taniydi. Bir kun Afrikaga borib turib, Afrika davlatida video chiqaratadi. Mana bu ayollarni qaranglar deydi. Dehqonchilik qilib, kartoshka yerdan nimadir qilib, bu ayollarga hozir tilla kerak deb o'ylaysizmi deydi. Bizning ayollarimizga o'xshab. Bu ayollarga salon yurishlik kerak deb o'ylaysizmi deydi. Bu ayollarga 10 talab, 5 talab masalan ko'ylaklar kerak deb o'ylaysizmi? Yo'q. U mehnat qilyapti deydi. Keyin mana tabiiy savol tug'iladi. Xo'p, aka, siz mana shu ayol bilan birga yashashlikka rozi bo'lgan bo'larmidingiz? Deyilsa yo'q deydi. Nimaga? Chunki u ayolni masalan birinchidan turmush o'rtog'i sifatida ko'rolmaydi. Bir yastiqqa bosh qo'yadigan inson sifatida ko'rolmaydi. Ham u ayol. O'sha yerdagi, o'sha muhitda yashayotgan erkaklar uchun balkim u munosib bo'lishligi mumkin. Lekin bizdagi o'sha aynan shu blogerning o'zi bu ayol bilan turmush qurolmaydi-da. Chunki yurak jiz qilmaydi-da unga. Undan ko'z zavqlanmaydi-da. Shuning uchun biz aytamiz, ayollarga nisbatan qanchalik qilinadigan bo'lsa, birinchi navbatda o'zingiz uchun. O'zingiz xursand bo'lasiz. O'zingiz uni birinchidan kayfiyati, uni tashqi ko'rinishi, boshqa narsalar. Hammasi o'zingiz uchun deb o'ylaymiz. Pul masalasi va ba'zan kichkinagina hadiyachalar, sovg'achalar. Ayollar shirinlik yaxshi ko'radi. Biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi? Erkaklarga masalan ba'zi yoshdan keyin shirinlik topmay qolishligi mumkin. Lekin ayollar har qaysi yoshda ham kichkinagina Snickers chaymi yoki bo'lmasam Rafaellomi bir narsa masalan ko'tarib keladigan bo'lsa, menimcha yaxshi bo'ladi va shirinlik insonning kayfiyatiga ham yaxshi ta'sir qiladi degan gaplar bor. Hop, uchinchi navbatda bu shunchaki e'tibor. Sizdan pul ham talab qilmaydi, xarajat, mehnat biron joyga borishingiz ham kerak emas. Shunchaki onasi yaxshisan, tinchmasan, yaxshi o'tiribsanmi degan mazmunda nima gaplar o'zi? Nima darding bor? Uni eshita oladigan bo'lsa, menimcha top 3 ta maslahat shu. Oilar shu bilan tinch bo'ladi deysiz. Nisbatan, ya'ni meni bu yerda yo'q. Tashqi omillar bo'lishi mumkin. Bitta odamning harakati bilan oila tinch bo'lmaydi.
Baxtli kechagina Ikrom Sharifov domlaning nimasini ham ko'rdim, so'zi, postini. Baxtli oila, saodatli xonadon bu tasodif emas deyilganda. O'z-o'zidan bo'lib qoladigan narsa emas. Ya'ni albatta bu yerda ikkita insonni o'zaro bir-biriga berayotgan e'tibori, vaqti, tushuna olishligi shu va shu kabi holatlar. Erkak kishi harakat qilaversa-yu, lekin ayol kishi masalan harakat qilmasa, bunda ham oilada sog'lom muhit bo'ladi deb ayta olmaymiz. Ayol kishining o'ziga yarasha harakatlari, bunga qo'shadigan hissalar bor. Masalan, odatda ayollar nimada xato qiladi deb o'ylaysiz oilada? Ya'ni eng katta kamchiliklar nimada bo'lishi mumkin? Va nimani to'g'rilasa yaxshiroq bo'ladi? Noshukrlik degan deb javob bergan bo'lardim. Noshukrlik, nonko'rlik, endi bu hammada kuzatilmaydi-yu, lekin eng katta kamchiliklardan bittasi. Erkak kishida imkoniyat, sharoit bo'lib turgan paytda zo'r muomala, lekin qarzga botib qolish, ishi o'xshamagan paytlarda, boshqa paytlarda uni egovlash, jahl qilish yoki bo'lmasam shu va shu kabi holatlar oldingi ayol bilan hozirgi ayolning o'rtasida farq paydo bo'ladi-da. Va bu kuzatiladi rostdan. Eng katta kamchiliklarimizdan bugungi kundagisini aytaman. Nima uchun erkaklar ayollarga nisbatan ba'zan qo'pol, jahlda. Erkaklarda xos stress yuqori darajada deb o'ylayman. Nimaga? Qarzga botib qolganmizda ko'pchiligimiz. Maishiy texnikalarni ayolim foydalansin, ayolimni ishlari bir yengillashsin deb turib kir mashina olib beramiz yoki bo'lmasa xolodilnik olib beramiz, bir narsani olib beramiz qarzga, muddatli to'lovga. Natijada u yil davomida ana shu qarzni uzib borishlik kerak. Imkoniyati bormi yo'q? Hozir afsuski ba'zi insonlar daromadini hisobga olmasdan turib, keladigan pullarni hisobga olmasdan turib, mana shu kabi muddatli to'lovga narsalarni olib qo'yishyapti. Bu naqdga qaraganda ancha qimmat bo'ladi. Muddatli to'lovga mashina olib qo'yishyapti. Inson qarzga botgan stress holatda. Hech narsa yoqmaydi unga. Hech narsa yoqmaydi. Ayoli nimadir deb qo'ysa ham, endi u haligan qulog'ida qo'pol gapdek eshitilaveradi-da. Shunga men iltimos qilgan bo'lardim, mana shu muddatli to'lov masalasiga juda ham qattiq hushyor bo'linglar. Imkoniyatingiz yo'qmi? Shoshilmang. Shoshilmang. Naqdga olib qo'ying. Undan ko'rasa o'zingiz yig'ib shu va shu kabi holatlar. Ya'ni hozir birinchi o'rinda aytib o'tdingiz, ya'ni qanoat qilinmasligi, noshukrlik oilani janjalga olib kelishi mumkin deyapsiz. Ha. Undan tashqari sabablar ko'p va hammada turlicha. Biz bitta formulaga tushira olmaymiz-da. Misol uchun bo'lishi mumkin bo'lgan holatlardan bittasi, deylik, kun bo'yi haqiqatan o'zi aytgandek charchaydi, boshqa narsa qiladi, balki eriga vaqt ajrata olmas. Turmush o'rtog'iga. Ha, esimga tushdi. Bitta muammo bor. Biz bu narsani video qilib chiqargan paytimizda bizni opa-singillarimiz toshbo'ron qilib e'tiroz bildirishgan. Lekin haqiqatdan er-xotinning o'rtasidagi munosabatga salbiy ta'sir qiladigan narsa farzand dunyoga kelgandan keyin ayollarimiz farzand bilan ovora bo'ladi, birinchi darajaga chiqarib oladi va turmush o'rtoq shu paytgacha har doim birinchi raqamli bo'lib kelgan inson o'z-o'zidan ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi pog'onaga tushib ketadi. Va men aytaman, eng katta kamchiliklardan bittasi er-xotin o'rtasiga chaqaloqni yotqizish. Muammo. Shu darajada masalan, nima erkaklarimiz menimcha tasdiqlasa kerak, opa-singillarimiz nima qilsa ham, bu narsaga qarshilik qilsa ham, bolaga qarashlik kerak-ku deyishlik mumkin. Lekin umumiy ma'noda shu, bolani o'zini belanchagaga, beshagaga yoki bo'lmasam chetroqqa qo'yib, er-xotin o'rtasiga hech narsa tushmasligi kerak deb hisoblayman. Ko'pchilik aytadi-da, nima uchun erim menga munosabati o'zgardi deb turib. Aslida bunga ayol kishining o'zini ba'zi bilinmas sabablari bo'lgan bo'ladi-da. Shavkat aka, rahmat. Men odatda shaxsan o'zimning fikrim qanaqa? Eslayman, yoshligimda maktab paytlari yoki o'sha o'qish paytida otasi katta bo'lgan bolalar ko'rsam, ya'ni biz maktabda ham so'rardi, kiradida, ismingiz nima, otangiz nima ish qiladi, onangiz nima ish qiladi, juda og'ir bo'lardi. Juda og'ir bo'lardi. Ba'zida nima uchun bugun oila mavzusini ochayotganimiz sababini aytsam sizga, ba'zida ko'rib qolyapman, ajrashish juda osondek tuyulyapti. Nimadir muammo qolsa, ayollar bo'ldi ajrashaman, ya'ni ketaman, otamga ketaman, men o'shda qarayman, lekin hech kim bola haqida o'ylamayapti.
Men turli vaziyatlarda do'stlarimizni turli holatlarni, keyslarni ko'rsam ham, men bilasiz, har doim ajrashmaslik tarafdori bo'laman. Lekin eng qiyin vaziyat bo'lib qolsa, unda siz shaxsan o'zingiz aytasizki, unaqa vaziyatda ajrashish kerak deysiz. Lekin men maksimal darajada har doim oilani saqlab qolish tarafdori bo'lganman. Ya'ni xuddi shu kabi holatlarda shundan bir nasihat qilsangiz yoki fikr aytsangizki, ya'ni oila aslida ajrashgandan keyingi hayot unaqa oson emasligi bo'yicha. Chunki bolani, ya'ni bu yerda bola o'ylanmaydi umuman odatda. Eng kulgili holatlardan bittasini aytaman. Ham. Konsultatsiya bo'ldi. Shu darajada to'yib ketdi, xotinidan qiliqlaridan qaysi nima qildi deb so'rasak, xotini ha deb Instagramda video tashlaverar ekanda. Haligi zo'r hayotda yashaydigan blogerlarni videosini tashlab, qarang unaqa sovg'a qilibdi, qarang bunaqa sovg'a qilibdi degan mazmunda videolar tashlavergan. Siz menga qachon qilib berasiz? Siz meni olib bormayapsiz va hokazo. Oxiri eri jahli chiqqan va o'chir degan Instagramingni. Xotin arazlab, ana shu o'chir degan so'zni men Instagram o'chirmayman deb ota-onasiga ketavergan. Bu bo'lgan voqea. Taxminan 1 oymi, 1,5 oy oldin bo'lgan konsultatsiya. Men hayron qolaman. Bu darajada masalan insonlar oila masalasiga yengil qarashligi juda ham xunuk holatda. Bir 2-3 kun oldin jonli efir qildim. Jonli efirda bitta aka yozibdi. Men o'zim Damas haydayman debdi. O'zim Damas haydayman, lekin xotinim mendan Kia K5 mashinasini olib berishligini so'rabdi deydi. Farqi yo'q. Istasangiz nima qilasiz men bilmayman, lekin muddatli to'lovgami, arendagami, nima qilib bo'lsa ham menga Kia K5 olib berasiz deyapti. Men nima qilay deyapti. Aka iltimos shu gapingizni menga lichkaga ham yozib qo'ying. Xudo xolasa bu haqida alohida bir video tayyorlaymiz degan fikrimiz bor edi. Hurmatli opa-singillar, iltimos qilamiz. Turmush o'rtog'ingizni qilayotgan tirikchiligi, imkoniyatlari albatta inobatga olinglar. O'zi Damas haydab tirikchilik qiladigan insonlarni katta pul topadi deb o'ylamayman, to'g'risi. Chunki birinchidan vaqtli chiqib ketishlik kerak. Juda erta chiqib ketishlik kerak. Agar u kira qilib yurgan bo'lsa-da, Damasda yo'nalishlik taksi bo'lsa, juda vaqtli chiqib ketadi. Navbatlar dahshat. O'zini navbatga kelishini kutadi, kechgacha harakat qiladi-da va kun davomida men eshitganim, bilganlarim 300 ming so'm, 400 ming so'm atrofida pul topadi. Balkim kimdir ko'proqdir. Kimdir kamroqdir. Lekin bu narsalarni inobatga olmasdan, hisobga olmasdan turib, turmush o'rtog'idan katta narsalarni talab qilish bu ertaga o'ta tushunmovchilik paydo qiladi va yana o'sha ajrashishga olib boradi-da. Erkak kishi aytadi, uzr deydi. To'yg'iz bor-ku deydi-da oxiri. Shu va ajrashgandan keyin hayot baribir ideal bo'la olmaydi. Yo'q, farzand tarbiyasi masalasi so'rasiz, yana bitta yomon tomoni bor-da. Farzandni qurol qiladi. Ya'ni men senga bolani ko'rsatmayman, ertaga bolani sen mehrini ko'rmaysan, boshqa narsalar deydi-da. Ya'ni ajrashib ketgandan keyin ham o'zini shaxsiy manfaati uchun, o'sha kurashda g'olib chiqishlik uchun farzanddan qurol sifatida foydalanadi-da. Bu ajrashgandan keyin ham ba'zi qoidalar bor. Otang deydi, masalan, o'zaro muloqotlarni yo'lga qo'yishlikka harakat qiladi, lekin yana bizga o'sha keladigan murojaatlarni inobatga olinadigan bo'lsa, ko'pincha erkaklar shikoyat qiladi. Xotin, qaynota, qaynona, u yoqdagi urug' aymoqlar hammasi bizni borishligimizni va farzandimiz bilan ko'rishligimizni qat'iy taqiqlaydi, bu narsani xohlamaydi. Bizni yomon ko'rsatadi, alkash deydi, boshqa narsa deydi, xotinboz deydi, falonchi, tugunchi, xullas dunyodagi eng katta jinoyatchi sifatida ko'rsatadi. Bolam ertaga katta bo'lganda men alkashni bolasiman deydi-da ertaga, qo'pol qaytganda. Men bir nimani xotinbozni men bolasi ekanman-da deydi. O'g'rini, muttahamni bolasi ekanman-da deydi. Bu o'zidan ta'sir o'tkazadi. O'zini shaxsiy manfaatlarida o'sha kurashida g'olib bo'lishlik uchun u farzandni qurbon qilayotganligini hech ham tasavvur qila olmaydi. O'zi umuman ajrashgandan keyin endi baribir har bitta farzandda ham ota, ham ona bo'lsa yaxshi deb o'ylaymiz-da. Qiyin shunaqa bolalarga baribir. Holat qiyin. Shuni hisobga olgan yaxshiroq. Xo'p, Shavkat aka, ko'proq aynan oiladagi mavzularga, ya'ni bolaga ta'sir qilishi mumkin bo'lgan mavzularga suhbat edi bugun. Men asosiy savollarim berib bo'ldim. Ya'ni o'zim istayotgan o'sha muhitga mos bo'lgan. Agar nimadir gapirib qo'yish kerak, masalan, mavzuga mosroq deb bilsangiz, shuni qo'shimcha qilsangiz bo'ladi deb o'ylayman. Men bitta narsani hurmatli ota-onalardan iltimos qilgan bo'lardim. Bugungi kunda masalan hammamiz ham ko'ramiz videolarni.
maktabdan qaytayotgan bolalarni yo'llarda mashina urib ketayotganligini, halok bo'lishyapti. Ming afsuski. Siz o'ylamang, farzandingiz sizdan keyin qoladi deb turib. Bunga hech kim kafolat bermaydi. Farzandingizni bolalik paytidan siz foydalanib qoling. Birinchi navbatda Xudo ko'rsatmasin, biz duo qilamiz, Xudo ko'rsatmasin hech kimga bunaqangi sinovlarni, lekin mabodo agar sizni farzandingiz qaysidir falokat sababli dunyodan o'tib qoladigan bo'lsa, sizda nima armonda qoladi? Birinchi mana shu narsani siz so'rab qoling-da o'zingizdan. O'zingizga savol bering. Va sizda armon bo'lishligi mumkin bo'lgan narsalarni hozir farzandingiz tirikmi? Bundan foydalanib qolinglar rostdan. Ikkinchi masala, bolani bolaligidan, o'sha beg'ubor, yosh, erka bo'lgan yoshidan sizlar foydalanib qolinglar. Ertaga 15 yoshga, 17 yoshga, 20 yoshga to'lgandan keyin unda bolalikni beg'uborligidan asar ham qolmaydi. Unda endi mustaqil fikrlar bor, endi uni atrofidagi do'stlari bor, endi u ota-onasidan kamroq vaqt o'tkazgisi keladi va bu rostdan shunday. Balkim sizni farzandlaringiz ham orasida yoshlar ham bordir, kattalar ham bordir. Shunchaki bu narsaga e'tibor bering va farzandingiz o'sha 5 yosh, 6 yosh, 7 yosh o'sha kichkinaligidan uni o'sha beg'uborligidan sizlar foydalanib qolinglar iltimos. Shogird aka, rahmat bugungi suhbat uchun. Foydali bo'lsa, xursand bo'lardik. Hammaga